Xo'p, 3-fevral kuni bo'yicha arzon telefonlar narxlari bilan tanishtiramiz. iPhone telefonimiz 14 Pro Max'lar. Xo'p, 580 600 dollar, 13 Pro Max'larimiz 490 520 dollar, 12 Pro Max'imiz 360 dollar. XS Max telefonimiz 180 dollar, 11 Pro Max'larimiz 245 280 dollar, 14 Pro'larimiz 520 550 dollargacha bor, 13 Pro'larimiz 400 dollardan 440 dollargacha, iPhone 14'larimiz 380 400 dollar, 12 Pro telefonlarimiz 280 dollardan 340 dollargacha bor. iPhone 12'larimiz 240 dollardan 270 dollargacha, 11 Pro'larimiz bo'lsa 240 dollardan 265 dollargacha. Redmi modellardan 14 Pro Plus 5G'imiz 250 dollar, 14 Pro'miz 190 dollar, 13 Pro Plus 5G modelimiz 225 dollar, Redmi Note 13 Pro telefonimiz 150 dollar, Xiaomi 13 Lite telefonimiz bo'lsa 165 dollar, Note 13 256 taligi 110 dollar, Redmi 15C modeli hech qancha ishlatilmagan shu telefonimiz narxi keladigan bo'lsa 120 dollar, 256 talik. Xo'p, Redmi Note 14 telefonimiz 145 dollar, 256 talik. Samsung modellarida 24 Ultramiz 720 dollar, 22 Ultralarimiz 385 dollardan, 21 Ultramiz zo'r ikkita sim kartali narxi 295 dollar. S23 Plus telefonimiz 390, 22 Plusimiz 300 dollar, A56'miz 260 dollar, A55'imiz 200 dollar, A54'imiz 190 dollar. S ixcham modellar S24 4 telefonimiz ikkita sim kartaligi 455 dollar, 256 talik. S23'larimiz корейский lari 360 dollardan, yevrosi 390 dollar, S21'larimiz 195 dollardan. A13'imiz 800 ming so'm, M53'imiz 1 million 100 ming so'm, A34'imiz ikki xili bor, 1 million 800 ming so'm, 1 million 600 ming so'm. A06'miz 800 ming so'm, M31'imiz 500 ming so'm. Perfectum telefonlarimiz ham bor, net nomerlarni ochadi. Ishlatganlar juda yaxshi biladi. S20 modellarimiz 190, 170, S10'imiz 140, S15'imiz 150 dollar. A17'larimiz juda arzon narxlarda 170 dollardan, 36 5G modelimiz bo'lsa 280 dollar. Honor 400 Lite 5G telefonimiz 250 dollar. Note 15 Pro'larimiz 275 dollardan, Note 15'imiz bo'lsa 225 dollar, X9 320 dollar. Va qolgan yangi modellarimiz ham bor. Unga qaysi modellardan kerak bo'lsa, bemalol chiqarasizlar. Mana plyonka apparatimiz, plyonkalarimiz, original 67 vattli zaryadchilarimiz, power bank, telefon holderlarimiz, katta наушник larimiz, mashinalarga holderlar, AirPodslar. Hamma telefonga, xudo xohlasa, aksessuarlarimiz ham bor. Hamma modellarga aloqa chiqarasizlar. Zaryadchilar ham bor mashinalarga va kichkina telefonlar Itel modellarimizdan 26 Ultra ancha munchaga sinmaydigan modellarimiz CT 100, A100, A90 256 taliklar. Perfectumlar ham bor. Technomax Duoslar bor. 130 ming so'mdan xudo xohlasa 50 dollargacha kimgadir telefonimiz bor. Kimga qanaqa telefonlar kerak bo'lsa, aloqasida доставка largacha qilib beramiz.